Insoniyatning har biri kuzatuv ostida ekanligini hech kim inkor eta olmaydi va fuqarolarning har qadami ham o'lchovli bo'lishi lozim. Bunga navbatdagi xabar ham guvoh bo'lishi mumkin. Misol bo'lishi mumkin. 2018-yilning 1-yanvar kundan 19-dekabrgacha Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati inspektorlari 28812 nafar piyodalarga nisbatan yo'l harakati qoidalarini buzganliklari uchun ma'muriy bayonnoma tuzildi. Assalomu alaykum. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot multimedia markazi yo'l harakati xavfsizligiga oid tezkor xabarlarni taqdim etadi. Yo'llarda sodir etilgan ayrim qoidabuzarliklar jiddiy oqibatlarga ham olib kelinishi mumkin. Xabaringiz bor, poytaxt yo'llaridagi kameralar nafaqat avtoulovlarni, balki piyodalar harakatini ham tasvirga olyapti. Qoidabuzarliklar esa faqatgina haydovchilar tomonidan emas, hattoki piyodalar ishtirokida yuzaga kelayotgani ham achinarli holat albatta. Piyoda tomonidan sodir qilingan qoidabuzarlik uchun, ya'ni yo'l qatnov qismini belgilamagan joydan kesib o'tishi, eng kam oylik ish haqining 3dan 1 qismi miqdorida jarima jazosi nazarda tutilgan. Bundan tashqari ushbu lavhada ko'rib turganingizdek, qarama-qarshi harakatlanib, 1-3 yo'l yotiq chizig'ini kesib o'tgan Nexia 3 rusumli haydovchiga nisbatan eng kam oylik ish haqining 10 barobari miqdorida jarima jazosi nazarda tutilgan. Avtoulovni boshqarayotgan paytda haydovchilar o'z e'tiborini yo'ldan uzmasliklari va ortiqcha narsalarga chalg'imasliklari lozim. Biroq ba'zida ushbu oddiy qoidani haydovchilar unutib qo'yishadi va buning oqibatida nafaqat o'zlarining, balki yon atrofidagilarning ham hayotiga xavf solishlari mumkin. Keyingi lavhamiz aynan shu haqda. Oq Lacetti rusumidagi bo'lgan avtoulov haydovchisiga nisbatan eng kam oylik ish haqining 3 barobar miqdorida jarima jazosi tayinlanadi. Agar yil davomida ushbu huquqbuzarlik takror sodir etilsa, eng kam oylik ish haqining 4 barobari miqdorida yoki haydash huquqidan 1 yil muddatga mahrum qilish nazarda tutilgan. Xavfsizlik kamarini taqmaslik eng kam oylik ish haqining 2dan 1 barobari miqdorida jarima jazosiga tortiladi. Ko'rib turganingizdek, ushbu lavhamiz Bobur va Nukus ko'chalari kesishmasidagi holat haqida. Avtotransport to'qnashuvi holatining asosiy sababi chorrahadan o'tish qoidasi buzilganligi edi. Bizda hozircha shular edi. Hurmatli haydovchilar, doimo yo'l harakati qoidalariga amal qilishni unutmang. Zero yo'l qoidasi umr foydasi. O'zingizni ehtiyot qiling.